Novakrit preparati bilan soha olimlari, mutasaddilari kelib mana shu Jondor tumanini Ibn Sino hududi cho'llarida ishlovni o'tkazgandik. 300 gektar maydonga metalizum ishlatilgan, gektarga 50 gram, ko'ryapsizlar qip-qizil. Agarda insektsit bilan ishlaganda bu hasharotlarni bilan chumoli oziqlanmasdi. Bu preparatni yaxshi tomoni shuki, faqat zararkunanda chirtkaga ta'sir qiladi, boshqa hasharotlarga ta'sir qilmaydi. Shunga iqror bo'ldikki, bu preparatni samaradorligi juda yuqori. Eng yaxshisi sepib qo'ygandan keyin uni bir necha 10 kundan keyin 100%gacha samara beradi. Ayrimlar aytishi mumkin, 4-5 kunlar ishlatganimizda domla harakatda edi deb. To'g'ri, harakatda bo'ldi, lekin u oziqlanmaydi. Mana bundan bilsanglar ham bo'ladi. Hattoki yetib yoshidagini qizartirib tashlagan, qip-qizil qilib. Bu metalizmni salbiy ta'siri oqibatida shunday holatda. Qolgan lichinkalari ham shu holatda.